O'zbek sporti katta judolikka uchradi. O'zbekistonlik MMA jangchisi Murodxon Turayev avtohalokatga uchrab vafot etdi. 19-iyul kuni o'zbekistonlik MMA jangchisi O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Murodxon Turayev avtohalokatga uchrab vafot etgan. Bu haqda Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati rahbari Bobur To'laganov xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha, avtohalokat Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida sodir bo'lgan. Ma'lumot uchun Murodxon Turayev 1987-yilda Toshkent shahrida tavallud topgan. U o'zining professional karyerasini 2013-yilda boshlagan edi.